Ana bu gap bundan miyoki dilbari. Ibi ibi. Jo'rajon, buni qara, kecha qo'ygan yangi vaynimiz 400 ta просмотр yig'ibdi. Yo'q, serial. Yaqinda 1 millionga chiqib ketamiz. Сразу bitta giftni boshlaymiz. Ibi, layklar qara, 13 kishi layk bosibdi. Kim bosdi? Mana Sayfulloni izlab tagi Sayfullo bilan Gaday layk bosibdi. Yo'q, yo'q. Ey, ballarni kibri yo'qda, qara, layk bosib turadi. Zo'r, lekin kim edi ular? Ibi. Ya yigitlar, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Ay, ko'rdingmi, odamlar уже tonyapti bizani. Kibrlanma, kibrlanma. Sizlar yangi blogersizlarmi? Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Labbay, xizmat. Xullas, gap bunda, yigitlar. Navoiyga yangi Mehr sendvichlarni olib kirdik. Barcha do'konlarda bor, halol mahsulot. Shuni reklama qilish kerak. Qancha? Aka, endi bunaqada o'zi o'zliklarga 500 qilib beryapmiz, viloyatga 800 chiqyapmiz. Aka, yaqinda Bobur bilan kollaboratsiya qilamiz biza. Ya uncha pulim yo'q lekin, yigitlar. Necha pul pulingiz bor, aka? 50 ming. Bir minut maslahat qilib olay. Voy, Hop. 50 ming kam emasmi? O, telpentrob, 50 ming ichingda o'rtami? Buyog'i yangi yil, reklamani ketidan reklama keladi. Shu 50 ming yarasha reklama qilib beraveramiz. Lekin pulni teng o'rtadan bo'lamiz. 10 ming senga, 40 ming menga. O'shanda teng bo'lyapmiz-da. Конечно. Andijonlarim, Mehr sendvichlari mehr bilan tayyorlangan. 3800 ta подписчик ga nima demoqchiman? Navoiyni barcha do'konlarida Mehr sendvichini topishingiz mumkin. Mehr sendvichlari, mehr ulashing. Gapir sen ham. Mehr sendvich zo'r. Tam gapi yo'q. Shumi gapirganing? Ha, endi 10 mingga yarasha gapiraman-da. Ey, Hoshim aka. Bitta so'm olsin. Okaxon, videoni oldi, yigitlarimiz montaj qilib beradi, lekin bir oydan keyin qo'yamiz, aka. Vaqtimiz zishda, reklamamiz ko'p. Shunga расчёт qilib yuborsangiz. Xo'p. Siz nechta sendvich yedingiz? Ikkita. Sizchi? Bitta. Bitta kola ham ichdinglar, ha? Ha? Shu bilan расчёт, akalar. Sog' bo'lasizlar. Baraka toping. Baraka toping. Menga qara, hech bo'lmasa 70 mingga kelishsang bo'laydi-ku. Nimaga? Ha, 10 ming, 10 ming yo'l kirib qolaydi. Menga qara, videoni удалить qilib yubordi. Такую рекламу, блядь, за пальчик, сука.